أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محترم برادرلر برچنگزگا اللهنين مرحمت و عافيت بوسن اكثر انسانلرده سحر بولسا رقية وقتده يغلقس كيرد وز وزدن هیچ بر سببسز هنراب يغلقيد بعضلر اسا عرن وزنو تتب قلدلر بو فقط جانلي رقيده بلنده بران يلر آلدن بر ايال telefon raqamimizni topib bizga murojaat qildi. Muomalasidan bildim, yaxshi, yumshoq fe'lli bir kishi ekan. U oilasi butunlay parokanda bo'lib ketganini, uylariga kirsalar bir vahimali qorong'ulik bosib kelaverishini, uyda hech kim bir-biri bilan murosa qilmay qo'yganini, biror kishining ishi yurishmasligini, er-xotin har kuni it mushuk kabi janjal ustiga janjal ekanini, ustiga hamma bir tushunarsiz bemor bemajol ekanini shikoyat qildi. O'lik kabi yer sizib yotishdan boshqa narsa yo'qligini, butun vujudida zirqiragan og'riq qoplab, oyoq-qo'llari besabab shishib turishini, kelajakdan zarracha umid qolmay, tushkun bir ahvolga tushib qolganlarini aytdi. Ovozidagi xorg'inlik va entikishdan bir to'shakka mixlanib uzoq yotgan bemor kabi edi. Go'yo gapirishdan ham charchab qolayotgandek edi. Pandemiya vaqti biz uni onlayn ruqya qilib berishni qaror qildik. Biz ruqyani boshlaganda hammalari baralla yig'lashardi. Ha, o'sha kitoblarda o'qiganimiz sehr alomatlari edi bu. Ko'p o'tmay Qur'on va uning ahliga bo'lgan ehtiromlaridan Alloh u oilaga shifo berdi. Barchasi barcha bemorlikdan xalos topdilar. Assalomu alaykum. Domla, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Oilangiz tinchmi? Sizga katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Masalan, burungi holatimizdan biz ancha yaxshi tomonga juda katta o'zgarishlar bo'lgan biz oilamizda hozir. Oldinlari juda yomon bir ahvolda edik, sizga aytganmiz. Uyimiz ichi shunday qorong'ulik ichi deydik. Tashqariga chiqsak sal yozlardik, uyda ichiga kirsak og'irlashardik. Bu narsalar yillar davomida bo'ldi bizda. Boshqa yerlarga murojaat qilgan vaqtlarimiz ham bo'ldi. Lekin bir o'zgarish, bir ikki kun, bir hafta jichapicha bo'lardi. Yana o'sha eski holatimizga tushib qolaverardik. Allohga shukr, mana sizni ko'rib, uchrashib, mana siz bilan sizga murojaat qilganimizdan keyin bizda oilamizda, xonadonimizda ancha o'zgarishlar bo'ldi. U vaqtdagi qorong'iliklar, u vaqtdagi siqilishlar, sharoiti bo'lib turib hech qanaqa bir ishni ro'yobga chiqarishda iloji bo'lmagan, juda bir ko'p ishlar bo'lgan, bu xonadondagi bo'lib o'tgan ishlarga so'z ojizlik qiladi. Bizni holatimizga tushgan odam biladi u ishlarni hammasini. Nihoyatda bir qorong'ulik, ba'zida qandaydir bir qo'lansa narsani hidi kelganga o'xshadi degan holatlar bo'lardi. O'z-o'zimizdan yig'laydigan bo'lib qolardik. Bir yomon holatlar bo'lgan. Bu so'z ojiz u ishlarga hozir o'ylasam yuragim orqaga tortib ketadi. Lekin shuncha vaqtdagi bo'lgan mana ruqyalar sizga yordamingiz bilan ancha yaxshi tomonga o'zgarishlar bo'ldi biz oilamizda. Nihoyatda og'irdik. Onam ham, farzandlarim ham biron narsani qo'lda hamma yo'q kelib turib ham qilmoqchi bo'lsa, hech ham oxiriga yetkazish olmasdi. Yo o'z-o'zidan o'sha narsaga to'siqlik chiqaverardi. Shu narsalar bartaraf bo'ldi mana, Allohga shukr. Yaxshi tomonga o'zgarishlar ko'p bo'ldi. Farzandlarim ham yaxshi, Allohga shukr. Rahmat katta. Men ham yaxshiman. Juda yomon qiylanganman, ko'p ko'z yosh to'kkanman, siqilganman. Keyin juda bir hali g'alati, aynikka umuman boshqacha inson bo'lib turib o'z-o'zidan ko'rinishimizgacha ta'sir bo'lgan. G'alati xunuklashganga o'xshab ko'rinishlarimizda ham bir o'zgarishlar bo'lgan o'sha vaqtlarda hozir o'ylasam. Shular ham mana bartaraf bo'ldi, Allohga shukr. Yig'loqi bo'lib qolardik, yig'lardik qattiq. Mana oxirgi ruqyalar vaqtida katta o'g'lim ham o'qish vaqtida ham, o'qish tugagandan keyin ham juda ham qattiq ko'z yosh to'kdi. Juda qattiq yig'ladi. Tinimsiz yig'ladi, yig'lovurdi, yig'lovurdi o'qish vaqtida ham, o'qish tugagandan keyin ham o'z-o'zidan mana shu yig'i boshlanib, yig'lab juda
ko'z yosh to'kdi, qattiq ko'z yosh to'kdi. Yo'q, Allohga shukr, mana o'qishlarning natijasida yaxshi tomonlarga o'zgarish bo'ldi. Alloh kifoya qilsin. Hech banda birovga yomonlik qilmasin. İnsof bersin şu yomonlarga ham. Rahmat domla, mana ko'p odamga foyda istegandi. Alloh hamisha panohida asrasin sizni. Sizni ham, oilangizni ham. Kasal bo'lmang, og'rimang, sog' salomat bo'ling. Sizga muhtoj bo'lgan odamlar ko'p bo'lsa kerak. Mana biz ham topdik, ungacha biz iloji bo'lmagan. Ungacha mana sizgacha borib shu bir sabab bo'lib sizdan bir bandaligi siz bilan muloqot qilgunimizcha yillar o'tgan bizda. Mana bu shuncha yillarda ichida ko'p harakatlar bo'lgan, o'qitilib ham ko'rganmiz, boshqa ham qilingan. Lekin Alloh sizni sabab chiqilgan ekan. Alloh sabab bo'lib, mana shu ruqiyalaringiz sabab bo'lib Allohga shukr. Biz yaxshi natijalarga erishdik. Yaxshi tomonga o'zgarishlar bo'ldi. Xonadonimizga fayzi baraka kirdi. Tinchlik, xotirjamlik bo'ldi. Gapimizga to'g'ri kelmay qolgan vaqtlar ko'p bo'ldi u vaqtda. Er-xotin o'rtasidagi sovuqchiliklar ko'p bo'ldi. O'z-o'zidan yo'q yerdan sababsiz bo'ladigan mana shu ko'z yoshlar. Bular mana o'qish vaqtida ham bilindi, mana shu ko'z yosh to'kishlar. Mana shu o'qilayotgan vaqtimizda, ruqiya o'qilayotgan vaqtlarda ham o'kirab yig'lab shunaqa holatlar bo'ldi o'z-o'zidan. Biz u ayol kishimiz, lekin o'g'limdagi holatlarga biz tang qoldik, to'g'risi. O'g'lim juda ham yaxshi, mana shu o'qish ruqiya boshlangan vaqtida qattiq o'kirab yig'lab o'z-o'zidan yig'i chiqib shunaqa holatlar bo'ldi. Allohga shukr, rahmat. Mana yaxshi hozir hammasi. Xudoga shukr. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammaga shunaqa bir yordam istegib, sog'-salomat yuravering. Ilohim, ish qilib, sizni istagan odam bilgan, bilmagan, bilganlar bor, bilmaganlar bor. Ilohim, hammasiga Alloh shifo bersin. Siz tan joningiz sog' bo'lsin, ilohim. Oilangiz hammalaringiz sog'-salomat bo'linglar. Alloh panohida asrasin. O'zi ruqiya qiluvchini ustoz kabi ehtirom qilganlar tezroq shifo topganlariga guvoh bo'lamiz. Shariat ehtiromi daraja, istig'fofi esa dindan chiqishdir. Sehrni yana boshqa sirli alomatlari haqidagi ma'lumot pastdagi birinchi silkaga batafsil qo'yilgan.